Assalomu alaykum hammaga. Mana kamera Sakin Samarqand navbatdagi obyektimizga кодовый panel zamoklari bilan mana ochilishlari. Undan tashqari, hop, поверх avtomatga qilib berganmiz. Hop, ikki tomonda avtomobilga shikast yetkazmaslik uchun sensorlarimiz bor. Мигалка larimiz. Ochilishlari. Bu yoqda shitlarimiz bor. Bundan tashqari, hop, bunimiz telefonga ham ulanadi, avtomatikamiz bemalol qaysi davlatda bo'lishingizdan qat'iy nazar bemalol telefondan ham управлять qilsa bo'ladi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, kamera Sakin Samarqand o'rnatib berish xizmatida, hop, avtomatikamiz поверх.